Shunda tovuq go'shtini olib, dimlab ovqat tayyorlaymiz. Ruscha bilmaymiz, qanaqa qilamiz? Mana bilaman. Jamunaqa zo'r bilmayman-ku. Amallaymiz. O'zim tushuntiraman. Ko'ramiz. Hozir men o'zim tushuntiraman. Hozir. Bir daqiqa. Gapir. Здравствуйте. У нас вас Да. Tovuq go'shtingiz? Tushunmadilar hozir. Kallaymanmi? Tovuq deb ruschasiga tovuq deydimi? Nari tur, izvinite, on ruski xorosho ne znayet. U vas... Izvinite, kechiras. Gde mama? Kya mama? Kva, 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 kva? Mama tovuq.